Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan galaktoza metabolizmi va bu mavzuga oid patologiyalar haqida gaplashib o'tamiz. Galaktoza bu laktoza disaxaridining tarkibida uchraydi. Ya'ni asosan laktoza disaxaridining tarkibida uchraydi. Laktoza disaxaridi sut va sut mahsulotlari tarkibida ko'p bo'ladi. Biz agar sut va sut mahsulotlarini iste'mol qilsak, u bilan birgalikda laktozani ham qabul qilamiz. Laktoza intestin, ya'ni ingichka ichakda o'zining tegishli ferment, ya'ni laktaza fermenti ta'sirida ikkiga parchalanadi. Bular glukoza hamda galaktozaga parchalanadi. O'zi laktozani, glukoza hamda galaktozani bir-biri bilan bog' hosil qilishdan hosil bo'lgan disaxarid degandek, u o'zining tegishli fermenti, ya'ni ana shu ingichka ichakda laktaza fermenti ta'sirida parchalanib, glukoza hamda galaktozani hosil qilyapti. Va bu hosil bo'lgan galaktoza qonga absorbsiyalanadi. Qonga absorbsiyalangandan keyin galaktoza qon orqali liver, jigar, brain, miya va boshqa to'qima organlariga ham borishi mumkin, lekin asosan galaktozani o'zlashtiradigan to'qima hujayralari bular jigar hamda miya hujayralari. Jigar hamda miya hujayralari qondagi galaktozani o'zlashtirgandan keyin dastlab galaktokinaza fermenti ishtirokida galaktozani galaktoza 1-fosfatga aylantiradi. Endi qaranglar, galaktoza mana shu to'qima hujayralar tomonidan o'zlashtirgandan keyin uni hujayra tashqarisiga qaytib chiqib ketmasligini ta'minlash uchun galaktokinaza fermenti galaktozani galaktoza 1-fosfatga aylantirib qo'yadi, ya'ni fosforillab qo'yadi. Endi bu yerda fosfat guruhi qayerdan keldi desak, bu reaksiya uchun ham bir molekula ATF sarflanadi. ATF sarflanadi va ADF hosil bo'ladi. Va bundan ajrab chiqqan bitta fosfat grupasini galaktokinaza fermenti galaktozaga biriktiradi va galaktoza 1-fosfatni hosil qiladi. Aynan birinchi uglerodga biriktirar ekan. Endi hosil bo'lgan bu galaktoza 1-fosfat jigar hamda miya hujayralari ichidan qonga qaytib chiqib keta olmaydi. Ya'ni shu hujayra ichida o'zlashtirib qolinadi. Va u keyingi metabolizmga uchraydi. Galaktoza 1-fosfat uridil transferaza fermenti ishtirokida glukoza 1-fosfatga aylantiriladi. Endi bu reaksiyada ishtirok etadigan galaktoza 1-fosfat uridil transferazani qisqartma nomi bilan GALT ham deb qo'yishadi. Bu endi qanday qilib galaktoza 1-fosfatni glukoza 1-fosfatga aylantiryapti? Shunga javob beramiz. Qaranglar, bizda UDF glukoza degan modda bor. UDF glukoza bu UDF, ya'ni uridin difosfat bilan glukozani bir-biri bilan bog' hosil qilishdan hosil bo'lgan modda hisoblanadi. UDF bu UTFni parchalanishdan hosil bo'lgan modda. Ya'ni qisqacha qilib aytsak, UDF bilan glukozani bir-biri bilan bog' hosil qilishdan hosil bo'lgan modda bor. Ana shu modda bilan galaktoza 1-fosfatni galaktoza 1-fosfat uridil transferaza fermenti ishtirokida reaksiyaga kirgizitiriladi. Ya'ni galaktoza 1-fosfat uridil transferazi galaktoza 1-fosfat bilan UDF glukozani bir-biri bilan reaksiyaga kirishishini stimullab beradi. Ya'ni katalizlab beradi desak bo'ladi. Endi bunda nima bo'ladi, qaranglar. Galaktoza 1-fosfatda galaktoza bilan fosfat kislota bir-biri bilan efir bog' hosil qilgan bo'ladi. Shu yerdagi bog' uziladi. UDF glukoza bilan, ya'ni UDF bilan glukoza bir-biri bilan bog' hosil qilishdan hosil bo'lgan modda o'rtasidan uziladi. UDF hamda glukozaga ajraladi. Ya'ni dissotsiatsiyalanadi, desilam bog' uziladi, desilam farqi yo'q, uziladi. Endi shunda qaranglar, glukoza bilan bunda ajralgan fosfat guruhi bir-biri bilan bog'lanadi. Ya'ni bog' hosil qiladi, efir bog' hosil qiladi. Natijada glukoza 1-fosfatni hosil qiladi. Endi bu galaktoza bilan fosfat guruhi ajralishidan hosil bo'lgan galaktoza bilan bu yerda UDF glukoza bir-biri bilan ajralishidan hosil bo'lgan UDF birgalikda bog' hosil qiladi. Natijada UDF galaktozani hosil qiladi. Demak, keyingi metabolizmda galaktoza 1-fosfatni glukoza 1-fosfatga aylantiradigan ferment galaktoza 1-fosfat uridil transferaza ekan yoki qisqartma nomi bilan GALT deb atalar ekan. Uni vazifasi glukoza 1-fosfat bilan UDF glukozani bir-biri bilan reaksiyaga kirgizish vazifasini bajaradi, ya'ni katalizlab beradi. Natijada bu yerda shunchaki almashinish reaksiyasi kechyapti va glukoza 1-fosfat hamda UDF galaktoza hosil bo'lyapti. Endi bu hosil bo'lgan UDF galaktozani qayta-qayta reaksiyalarda foydalanishligimiz uchun UDF galaktozani, qaranglar, UDF galaktoza 4 epimeraza fermenti ishtirokida UDF glukozaga aylantiriladi. Bu yerda galaktoza bilan glukoza bir-biriga epimer modda hisoblanadi. Ba'zi adabiyotlarda 4 epimeraza fermenti ishtirokida UDF glukozaga aylantiriladi deb ketiladi. Uni farqisi yo'q. Natijada hosil bo'lgan UDF glukoza yana qayta-qayta foydalanish mumkin bu reaksiyalar uchun. Xo'p, demak, keyingi reaksiyasida bu hosil bo'lgan glukoza 1-fosfat agar bizni to'qima hujayralarimiz uchun ATF energiyasi yetarli bo'ladigan bo'lsa, biz oldindan gaplashganmiz, oshiqcha energiyani bizni hujayralarimizga keragi yo'q. Demak, bu yerda agar energiya yetarli bo'ladigan bo'lsa, ana shu to'qima hujayralarida glukoza 1-fosfat glikogen holatda zaxiralab qo'yiladi. Glikogenez jarayoni orqali.
Endi agar bizning to'qima hujayralarimizda ATP energiyasi kam bo'ladigan bo'lsa, bu reaksiya dalcha davom etadi. Ya'ni glukoza 1 fosfat, fosfoglukomutaza fermenti ishtirokida glukoza 6 fosfatga aylantiriladi. Mutaza mutatsiyaga uchratyapti. Glukozani birinchi uglerodidagi, ya'ni fosfat guruhi glukozani birinchi uglerodda turgan bo'lsa, mutaza fermenti ishtirokida ana shu fosfat guruhi glukozani 6-chi uglerodga o'tkazib qo'yiladi va glukoza 6 fosfat hosil bo'lyapti. Endi bu hosil bo'lgan glukoza 6 fosfat keyinchalik glikoliz jarayoniga kirib ketadi. Biz glikolizda gaplashganmiz-a? Glikolizning birinchi reaksiyasida hujayralar tomonidan o'zlashtirilgan glyukoza glyukokinaza yoki geksokinaza fermenti ishtirokida glyukoza 6 fosfatga aylantiriladi va u ikkinchi reaksiyaga kirib ketadi. Ya'ni bu yerda ham glyukoza 6 fosfat hosil bo'lyapti. Bu glikoliz ikkinchi reaksiyasidan ketyapti. Va bundan glyukoza 6 fosfatdan keyinchalik izomeraza fermenti ishtirokida fruktoza 6 fosfat, keyin fruktoza 1 6 bisfosfat va hokazo va hokazo va hokazo oxiri piruvat hosil qilib, agar kislorod yetarli bo'lsa, aerob glikoliz kirib ketayotgan mitoxondriyaga ketayotgan yoki kislorod yetarli bo'lmaydigan bo'lsa, anaerob glikolizga ketayotgan hujayra hayot faoliyati uchun zarur bo'lgan energiyani hosil qilayotgan. Bu yerda ham xuddi shunday jarayon ketadi. Endi bundan tashqari qaranglar. Glukoza 6 fosfatdan glukoza 6 fosfataza fermenti ishtirokida glukoza ham hosil bo'lishi mumkin. Ya'ni bu hosil bo'lgan glyukoza keyin qonga ajraladi. Buni ahamiyati nimada? Bu qachon kuzatiladi desak, bu qachonki qonda glyukoza miqdori kamayganda kuzatiladi. Bizda oldin gaplashgandik, qonda glyukoza miqdori regulyatsiya qilinadi. Agar qonda glyukoza miqdori ko'payadigan bo'lsa, pankreatik beta hujayralardan insulin ajralib qonda glyukozani kamaytirar ekan. Endi agar qonda glyukoza kamayadigan bo'lsa, bizda asosan bu qonda glyukoza kamayganda glyukozani normallashtiradigan organ jigar hisoblanadi. Va bunda ham xuddi shunaqa bo'lyapti. Agar qonda glyukoza kamayadigan bo'lsa, glyukoza hosil qilib qonga ajralyapti. Bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Glyukoza 6 fosfataza fermenti faqat jigarda mavjud bo'ladi xolos. Ya'ni jigardagi gepatotsit hujayralarida bo'ladi xolos. Boshqa hech qaysi hujayrada glyukoza 6 fosfataza fermenti mavjud emas. Shuning uchun ham qonda glyukoza miqdori kamayganda glyukozani qondagi miqdorni normallashtirib beradigan organ faqat jigar, ya'ni jigar regulyatsiya qilib turadi. Endi sizlar bilan bugungi mavzuga oid patologiyalar haqida gaplashamiz. Dastlab sizlar bilan laktoza intoleransiya, ya'ni laktozaga nisbatan tolerantlikning yo'qolishi haqida gaplashamiz. Laktozaga nisbatan tolerantlik yo'qolishi nima degani? Buni qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, biz oziq orqali qabul qilingan laktoza, ya'ni oziq orqali qabul qilingan laktoza ingichka ichak bo'shlig'idan qonga absorbsiyalanmasligi. Ya'ni bu qabul qilingan laktoza o'zlashtirilmaydi biz to'qima hujayralari tomonidan. Buni negizida mohiyatda nima yotadi desak, aynan shu qabul qilingan laktozani parchalovchi laktaza fermentini kamayib ketishi yotadi. Bu qachon kuzatiladi? Ya'ni laktozaga nisbatan tolerantlikning yo'qolishini asosiy shu turlar farqlanadi. Ya'ni birinchi tipi, ikkinchi tipi hamda tug'ma turlari farqlanadi. Birinchi tipida bu yoshga bog'liq deydi. Bu degan nima degani? Bu aynan shu laktaza fermentini sinteziga javobgar bo'lgan hujayralarda, ya'ni laktaza fermentini sinteziga javobgar bo'lgan doimiy allergen bo'lmaydi. Ya'ni yaxshilab e'tibor beringlar. Birinchi tipida laktozaga nisbatan tolerantlikning yo'qolishining birinchi tipida laktaza fermentini sinteziga javobgar bo'lgan doimiy allergen bo'lmaydi. Shuning uchun ham chaqaloq tug'ilgan paytda yoshi o'tib borgani sari laktaza fermenti kamayib ketadi. Nimaga? Chunki uni sinteziga javobgar bo'lgan doimiy allergen yo'q. Bu asosan Afrika, Osiyo xalqlarida, keyin o'sha Amerika xalqlarida ko'p uchraydi. Ya'ni bunda doimiy allergen bo'lmaganligi hisobiga laktaza fermenti kamayib ketyapti. Buni qisqacha qilib aytsak, yoshga bog'liq deymiz-a buni. Yoshga bog'liq. Endi ikkinchi tipida, ya'ni laktozaga nisbatan tolerantlikning yo'qolishining ikkinchi tipida. Bu ikkinchi tipi orttirilgan sabablar bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zi qaranglar, laktaza fermenti mana shu ingichka ichak devoridagi epiteliy hujayrasidan sintezlanadi. Endi bu orttirilgan sabablarida, ya'ni ikkinchi tipida har xil infeksion kasalliklar yoki gastroenteritlar yoki virusli kasalliklar yo bo'lishi mumkin, autoimmun kasalliklar hisobidan mana shu ingichka ichak devoridagi epiteliy hujayralarning zararlanishi natijasida u hujayralardan laktaza fermentining sintezi kamayib ketadi. Shuning uchun ham buni orttirilgan sabablarga kiritiladi. Demak, laktozaga nisbatan tolerantlikning yo'qolishining ikkinchi tipi orttirilgan sabablar ekan-a. Orttirilgan. Endi tug'ma turi. Bu tug'ma turi juda ham kamdan kam uchraydi. Bunda laktaza fermentini sinteziga javobgar bo'lgan genda defekt kuzatiladi. Shuning uchun ham laktaza fermenti sintezlanmaydi.
Ya'ni ana shu ingichka ichak devoridagi epiteli hujayralarda laktaza fermentini sinteziga javobgar bo'lgan genda defekt kuzatiladi. Shuning uchun ham deyarli laktaza fermenti sintezlanmaydi. Demak, buni uchala turda ham, ya'ni laktozaga nisbatan tolerantlik uchala turini ham oxir-oqibat aynan shu laktaza fermentini kamayib ketishiga olib keladi. Laktaza fermenti sintezi kamayib ketgandan keyin laktoza miqdorini ichak bo'shlig'ida, ya'ni ingichka ichak bo'shlig'ida miqdori ortib ketadi. Va bu miqdori ortib ketishi natijasida bu laktoza fermenti parchalanadi. Ya'ni bakteriologik fermentatsiya ta'sirida parchalanish natijasida metan, vodorod hamda organik kislotalarni hosil qiladi. Bu organik kislotalar osmotik aktiv moddalar hisoblanadi. Xo'p, qaranglar, bularda laktozaga nisbatan tolerantlik yo'qolishining uchala turida ham laktaza fermenti miqdori kamayib ketyapti. Natijada ichak bo'shlig'ida laktoza miqdori ortib ketishiga sabab bo'lyapti va bu ortib ketgan laktoza keyinchalik ana shu ichaklardagi bakteriyalarga fermentatsiya ta'sirida parchalanishi natijasida bu laktoza metan, vodorod hamda organik kislotalarga parchalanyapti. Bu organik kislotalar osmotik aktiv moddalar hisoblanadi. Endi bular nima ahamiyat bor? Buni simptomini gaplashayotganimizda bular ahamiyatga ega qarab turdi. Laktozaga nisbatan tolerantlikning yo'qolishining asosiy 3 ta simptom farqlanadi, simptomlar. Bular birinchisi diareya, ikkinchisi bloating, ya'ni qorin shishi, uchinchisi cramps, ya'ni muskullarda, ya'ni ichak muskullarining qisqarish natijasida kelib chiqadigan og'riq hisoblanadi. Endi bu yerda qaraylik, diareyaga sabab nima bo'lyapti? Diareyaga sabab laktoza fermenti defekt kuzatilyapti, laktozaning miqdori ortib ketyapti, bakteriyalar fermentatsiya ta'sirida boshlanishi osmotik, ya'ni organik kislotalar hosil bo'lyapti. Bu organik kislotalar osmotik aktiv moddalar hisoblanadi va bu osmotik aktiv moddalarni ichak bo'shlig'ida ko'payish natijasida, ya'ni osmotik aktiv bular ichakdan so'rilmaydi, naоборот, periferiyada o'ziga suvni tortadi. Ya'ni bu osmotik aktiv moddalarning ichak bo'shlig'ida ko'payib ketishi periferiyada o'ziga suvni tortyapti va axlat massasini suyulishiga sabab bo'lyapti. Va ichak bo'shlig'i kengayapti, ya'ni ichak devori kengayapti va bu ichak devorini kengayishi ichak devorida joylashgan mexana retseptorlarni qo'zg'atadi. Va bu qo'zg'alish natijasida oxir-oqibat bu ichak devoridagi muskullarni qisqarishga sabab bo'ladi. Va qisqarish natijasida ichakda motorika kuchayadi. Birinchidan axlat suyulyapti, ya'ni periferiyadan suv tortish hisobiga. Ikkinchidan motorika kuchayapti. Natijada diareya kelib chiqadi. Endi bloating degan simptom, ya'ni qorin shishiga sabab nima bo'lyapti? Qorin shishiga sabab bu yerda vodorod hamda metan kabi gazlarning ana shu ichak bo'shlig'ida ko'payib ketishi qorin shishiga sabab bo'lyapti. Va bu metiorezmga sabab bo'ladi. Keyingisi cramps, ya'ni muskullarda, ya'ni ichak devoridagi muskullarni qisqarishi, bu nimani hisobiga bo'lyapti? Hozirda aytdik, qorin devori kengayapti, ya'ni qorin bo'shlig'i kengayish hisobiga mexana retseptor qo'zg'alyapti va ana shu ichaklar devoridagi muskullarni kuchli qisqarish natijasida motorika kuchayapti. Shuning hisobiga ana shu muskullar qisqarishi kelib chiqadi va bu muskullarni qisqarishi og'riq keltirib chiqaradi, qorindagi sanchuv og'riqlarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun ichib ketgan odamlarni qorni og'riydi. Qusgan odamni ham qorni og'riydi, ana shu muskullarda qisqarish hisobiga bo'ladi degan. Endi demak, laktozaga nisbatan tolerantlikni yo'qolishini hammasini gaplashib bo'ldik. Endi uni diagnoz qilish kerak. Ya'ni laktozaga nisbatan tolerantlik bor bemorda haqiqatan ham unda laktozaga nisbatan tolerantlik bormi, yo'qmi? Buni diagnoz orqali qanday aniqlash mumkin? Bunda diagnozida gidrogen breath test deyapti. Ya'ni gidrogen nafas testi. Bu qanaqa test deydigan bo'lsak, misol bir bemor keldi, unda misol uchun laktozaga tolerantlik bormi, yo'qmi, uni aniqlab berishimiz kerak. Bu bemorga biz dastlab laktozaga boy mahsulot beramiz. Laktozaga boy mahsulot beramiz va ma'lum vaqt o'tgandan keyin shu bemorda ana shu gidrogen test apparati bor, shuni oddiy apparat, ana shu bemorda shu apparatga fuydashini aytamiz. Va bu fuydagan paytda ana shu apparatda bu yerda gidrogen deyapti, ya'ni fuydagan paytda ana shu apparatda vodorodni sezuvchi indikatorlar bo'ladi. Ya'ni vodorod levelini aniqlab beradi. Agar bu bemor fuydagan paytda ana shu apparatda vodorod leveli ko'p anaqa ortadigan bo'lsa, ya'ni vodorodni yuqori levelda ko'rsatadigan bo'lsa, demak unda laktozaga nisbatan tolerantlik bor ekan deb xulosaga kelishimiz mumkin. Nimaga? Chunki bu bemorda laktaza fermenti ta'sirida parchalanmayapti, u bakteriyalar fermenti ta'sirida parchalanyapti va vodorod ko'p hosil bo'lyapti. Bu vodorod ana shu fuydagan paytida shu havo orqali chiqib turib, indikatorga borib urilyapti, vodorod levelini yuqori ko'rsatyapti. Shuning uchun ham bu bemorda laktozaga nisbatan tolerantlik bor ekan degan xulosaga kelamiz. Xo'p, keyingisi davolash. Endi laktozaga nisbatan tolerantlikni davolash. Bu juda ham oson. Bizda laktaza fermenti kam sintezlanishi mumkin yoki umuman sintezlanmashi mumkin va hokazo holat bo'lishi mumkin gaplashib chiqdik. Endi bunda agar
ya'ni oziq orqali qabul qilinayotgan laktozani olib tashlaydigan bo'lsak dietasidan, bu simptomlar umuman yuzaga kelmaydi. Chunki bu fermentlar ishlashiga hojat yo'q. Chunki laktoza qabul qilmayapti, laktaza fermentini bizga keragi yo'q. Demak, nima qilamiz davolayotgan paytda? Ana shu bemorni dietasidan laktozaga boy mahsulotlarni, ya'ni sut va sut mahsulotlarini olib tashlaymiz. Bundan tashqari bu bemorlarga agar sut mahsuloti beradigan bo'lsak, shunaqa dorilar bor, tarkibida laktaza fermenti, ya'ni aynan shu laktaza fermenti mavjud bo'lgan dorilar bor. Shu dorilar bilan qo'shib turib sut mahsulotlari bersa bo'ladi. Yoki pasterizatsiyalanmagan yogurt bersa bo'ladi. Bu pasterizatsiyalanmagan yogurtdan sut mahsuloti, lekin pasterizatsiyalanmagan yogurt tarkibida laktobatsillalar bo'ladi, laktozani parchalab beradi. Ya'ni bundan tashqari laktozani olib tashlangan sut mahsulotlari bor. Ya'ni erkin, ya'ni laktozasi yo'q sut mahsulotlari bor, bularni ham bemorlarga bersa bo'ladi. Endi sizlar bilan galaktozemiya kasalligiga to'xtalamiz. Xo'p, galaktozemiya, emiya degan qon degani, bu kasallikda galaktoza miqdori qonda ortib ketadi. Galaktozemiya kasalligini o'zi turlar juda ham ko'p, ya'ni bu galaktozemiya kasalligiga olib keladigan 100 dan ortiq genetik kasalliklar va boshqa kasalliklar bor. Lekin biz o'rganadigan asosiylari 3 ta xolos. Ya'ni galaktozemiya kasalligining birinchi tipi, ikkinchi tipi hamda uchinchi tipini o'rganib chiqamiz. Birinchi tipi klassik galaktozemiya deydi. Bu klassik galaktozemiyada autosomal resessiv kasallik hisoblanadi. 60 mingta boladan bittasida uchraydi. Ya'ni galaktozemiya kasalligida GALT fermentida, ya'ni bu qisqartmasma GALT fermenti dedik, uzatmasa galaktoza 1 fosfat uridil transferaza fermentini sinteziga javobgar bo'lgan genda defekt kuzatiladi. Shuning uchun ham bu klassik galaktozemiyani birinchi tipida GALT fermenti sintezlanmaydi, chunki genda defekt kuzatilyapti. Va bu ferment sintezlanmasligi natijasida, qaranglar, galaktoza 1 fosfat uridil transferaza fermenti umuman sintezlanmayapti. Natijada hujayralar tomonidan o'zlashtirilgan galaktoza galaktoza 1 fosfatga aylantirilayotgandi. Va bu hosil bo'lgan galaktoza 1 fosfat glukoza 1 fosfatga aynan shu GALT fermenti orqali o'tkazilayotgandi. Endi bu fermentda defekt kuzatilish natijasida hujayralar tomonidan o'zlashtirilgan galaktoza 1 fosfat miqdori ortib ketadi. Va bu hujayrani ichida galaktoza 1 fosfat miqdori ortib ketadi. Galaktoza 1 fosfat toksik zaharli modda hisoblanadi. O'zi galaktoza asosan jigar hamda miya hujayralari tomonidan o'zlashtirilayotgandi. Endi bu fermentda genetik defekt bo'lish hisobiga galaktoza 1 fosfat aynan shu jigar hamda miya hujayralarining ichida ko'p to'planib qoladi. Shuning uchun ham jigarga toksik zaharli ta'sir ko'rsatishi natijasida jigardagi ma'lum bir simptomlarga, o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Ya'ni gepatotoksik ta'sir ko'rsatadi hamda miyaga neyrotoksik ta'sir ko'rsatadi va o'sha miyadagi o'zining tegishli o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Shular bilan bitta-bitta to'xtalib chiqamiz. Ya'ni klassik galaktozemiyada yuzaga keladigan asosiy simptomlar bular: jigar zararlanishi yoki jigarni kattalashishi, gepatomegaliya yoki giperbilirubinemiya, sariqlik kelib chiqyapti, qusish, aqliy rivojlanishda orqada qolishi, katarakta hamda diareyaga sabab bo'lyapti. Endi bu simptomlarga qanday qilib olib kelyapti? Qaranglar, galaktoza 1 fosfat miqdori jigar hujayrasining ichidan ortib ketyapti, chunki asosan galaktoza jigar hujayralari tomonidan o'zlashtiriladi. Endi jigar hujayralari tomonidan o'zlashtiriladi. Bu fermentda defekt kuzatilishi hisobiga galaktoza 1 fosfat ortib ketyapti va jigarga gepatotoksik ta'sir ko'rsatyapti. Shuning uchun ham jigar hujayralarining zararlanishi kuzatilyapti. Endi jigar hujayralarining zararlanishi hisobiga jigarda kattalashish kuzatiladi, ya'ni gepatomegaliya holati kuzatiladi. Bundan tashqari giperbilirubinemiyaga sabab bo'ladi, ya'ni bilirubin miqdorini qonda ortib ketish. Aynan qaysi bilirubin desa, bog'lanmagan bilirubin miqdorini qonda ortib ketish kuzatiladi. Nima uchun? Eritrotsitlar parchalanishi natijasida bog'lanmagan bilirubin hosil bo'ladi, u lipofil tabiatga ega bo'ladi va u jigarga olib kelinadi qon orqali va jigarda UDP glukuronil transferaza fermenti ishtirokida aynan shu bog'lanmagan bilirubinga 2 molekula glukuronil kislota biriktirilishi natijasida u bog'langan bilirubinga aylantiriladi. Bog'langan bilirubin gidrofil tabiatga ega bo'ladi. Endi qaranglar, jigar zararlanish hisobiga, ya'ni gepatotoksik ta'sir ko'rsatish hisobiga endi jigar hujayralari bog'lanmagan bilirubinni bog'langan bilirubinga aylantira olmayapti va natijada qonda bog'lanmagan bilirubin miqdori ortib ketadi. Buni biz aytdik, lipofil tabiatli dedik. Shuning uchun ham bu bog'lanmagan bilirubinni qonda ortib ketishi giperbilirubinemiya deyiladi. Endi bundan tashqari sariqlikka olib kelishi mumkin. Sariqlikka nima sabab bo'lyapti? Aynan shu giperbilirubinemiya sariqlikka olib kelyapti. Hozirroq aytdik, bog'lanmagan bilirubin bu lipofil tabiatga ega bo'ladi dedik. Bu lipofil tabiatga bizni hujayralarimiz ham
ikki qavat membranadan iborat bo'ladi, fosfolipiddan tuzilgan bo'ladi. U ham lipofil tabiatli bo'ladi, lipid simon tuzilmalarni yaxshi o'tkazadi. Shuning uchun ham bog'lanmagan bilirubin lipofil tabiatli bo'lganligi uchun u to'qmalarga sizib kirib ketib qoladi. Asosan teri osti sohalarida to'planib qolganligi uchun sariqlik kelib chiqadi. Shuning uchun ham bunga asosiy sabablardan bittasi sariqlik deyapti. Endi qusishga sabab nima bo'ladi? Qusishga sabab ham shu bilirubin miqdorini ortib ketishi. Bog'lanmagan bilirubin qusish markazini stimullab yuboradi, shuning hisobiga qusish kelib chiqadi. Xo'p, endi aqliy rivojlanishdan orqada qolish. Bunga sabab nima bo'lyapti? Galaktoza bir fosfat jigar hujayrasining ichida ko'p to'planish bilan bir qatorda biz aytdik, miya hujayrasining ichidan ko'p to'planib qoladi dedik. Chunki galaktoza miya hujayrasi tomonidan ham ko'p o'zlashtiriladi. Ko'p o'zlashtirilgandan keyin galaktoza bir fosfat uridil transferazi defekt kuzatilyapti va miya hujayrasining ichida ham galaktoza bir fosfat miqdori ortib ketyapti va bu galaktoza bir fosfat neyrotoksik, ya'ni zararli modda bo'lganligi uchun chaqaloqlarda yoki bolalar tug'ilgan paytda aqliy rivojlanishdan orqada qolish kuzatiladi. Xo'p, keyingi simptom bu katarakta. Kataraktaga sabab nima bo'lyapti? Kataraktaga sabab galaktoza miqdorini qonda ortib ketishi sabab bo'lyapti. Nima uchun? Qaranglar. Xo'p, jigar hamda miya hujayralari galaktozani o'zlashtirdi, galaktoza bir fosfatga aylantirdi. Bu fermentda defekt kuzatilib, buni miqdori ortib ketyapti. Bu miqdori ortib ketishi bu hujayraning ichida miqdori ko'payib ketishiga sabab bo'ladi. Bunda qisqacha qo'pol qilib aytsak, bo'kib qolyapti hujayra. Endi bu hujayraning ichiga galaktoza kira olmaydi. Chunki siz qorni so'ygan payt bo'kib qolsangiz, ovqat yemaysiz-ku. Xuddi shu singari bu hujayralarda ham galaktoza bir fosfat ko'payib ketyapti, qondan galaktozani o'zlashtirmayapti. Natijada bu galaktoza qonda miqdori ortib ketishi kuzatiladi. Endi bu galaktoza miqdori qonda ortib ketgandan keyin qon orqali ko'zga keladi. Ya'ni ko'zga keladi, ko'zda ko'proq gavharga keladi. Gavharda ferment bor, aldoza reduktaza degan. Aldoza reduktaza. Bu aldoza reduktaza qaranglar. Aldegid gruppani qaytaradi deyapti. Aldoza bu aldegid gruppa reduktaz qaytaradi deyapti. Ya'ni aldegid gruppani qaytaradi deyapti. Va bizda qonda galaktoza miqdori ortib ketdi, qon orqali ko'zga keldi. Ko'zda aynan gavharda galaktoza miqdori ortyapti. Galaktoza. Ko'zda ortyapti, ya'ni ko'zni gavharida. Bu aldoza reduktaza ferment ishtirokida galaktoza bu aldegid tuzilishiga ega bo'ladi. Aldoza reduktaza ferment aldegid gruppani qaytaradi dedik-ya. Va bu galaktoza aldoza reduktaza ferment ta'sirida galaktitol degan galaktitol. Galaktitol degan 6 atomli spirt bu osmotik aktin bo'lgan galaktitolga aylantiradi. Va bu galaktitol bu osmotik aktin modda. Gavharni ichida buni to'planib ketishi osmotik aktiv bo'lgani uchun periferiyadan suv tortadi va gavharni shishiga sabab bo'ladi. Tasavvur qilinglar, gavharni mana bunday deb tasavvur qilsak, bu galaktitol gavharni ichida to'planib ketishi oqibatida bu shishib ketyapti. Ya'ni gavhar shishiga olib kelyapti va bu gavhar shishi bolalarda, ya'ni chaqaloqlarda kataraktaga sabab bo'ladi. Ya'ni ko'zga xuddi parda tortilganga o'xshab qoladi. Xo'p, keyingi simptomi diareya. Diareyaga sabab nima bo'lyapti desak, laktozani miqdori ortib ketishi. Diareya qachon kuzatiladi? Ya'ni klassik galaktozemiyada, ya'ni klassik galaktozemiyasi bor chaqaloqlarda sut mahsulot iste'mol qilganda keyin diareya kelib chiqadi. Nimaga? Chunki qaranglar, o'zi hujayralar, ya'ni ana shu galaktozani o'zlashtiradigan hujayra vujud galaktoz bir fosfat bilan to'yib bo'kib qoldi va u hujayralar tomonidan galaktoza o'zlashtirilmayapti. U qonda ortib ketyapti. Qonda ham galaktoza miqdori ortib ketyapti. Organizmga o'zi galaktozani kerak yo'qda. Galaktoza kerak bo'lmagandan keyin oziq orqali qabul qilingan laktoza parchalanmaydi, ya'ni galaktozaga parchalanmaydi. Ya'ni bu laktaza fermentini manfiy qaytar aloqa mexanizmidan bloklab qo'yadi. Xuddi organizmga keragidan oshiqcha narsani yoki keraksiz narsani umuman kerak yo'q. Bu yerda o'zi galaktoza miqdori ortib ketyapti va u biz tushunsak bo'ladi, manfiy qaytar aloqa mexanizmi laktozani parchalanishini bloklab qo'yadi. Natijada bu laktoza parchalanmaydi, ya'ni ingichkichak bo'shliqda parchalanmaydi. Natijada bu laktoza miqdori ortib ketyapti. U bakteriyalarga fermentatsiya ta'sirida parchalanish natijasida metan, vodorod hamda organik kislotalarni hosil qilayotganda, shu yerdagi organik kislotalar diareyaga sabab bo'ladi. Endi sizlar bilan galaktozemiyaning ikkinchi tipiga to'xtalishdan avval uchinchi tipiga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, galaktozemiyaning uchinchi tipida 4 epimeraza fermentida defekt kuzatiladi, ya'ni 4 epimeraza fermentini sinteziga javobgar bo'lgan genda defekt kuzatiladi. Ya'ni bu uzatmasi bilan nima deyodik? UDF galaktoza 4 epimeraza fermentida defekt kuzatiladi. Buni vazifasi UDF galaktozani UDF glyukozaga aylantirishda. Bu 4 epimeraza fermentida defekt kuzatilish juda ham kamdan kam holatda bo'ladi. Bu fermentda defekt kuzatilish oqibatida qaranglar, UDF galaktoza UDF glyukozaga aylanmayapti va bu sikl to'xtab qolyapti.
bu sikl to'xtash oxiroqbat galaktoza bir fosfatni glyukoza bir fosfatga aylanishini to'xtatib qo'yishga sabab bo'ladi. Shuning uchun ham galaktozemiyani 3-chi tipida kelib chiqqan simptomlar bilan 1-chi tipida kelib chiqqan simptomlar bir xil. Chunki ikkovida ham galaktoza bir fosfat glyukoza bir fosfatga aylanmayapti. Demak, sizlar tushunsanglar bo'ladi. Bunda kelib chiqayotgan simptomlar bilan bunda kelib chiqayotgan simptomlar o'xshash. Endi sizlar bilan 2-chi tipiga to'xtalamiz. 2-chi tipida galaktokinaza fermenti defekt kuzatiladi, ya'ni galaktokinaza fermentining sinteziga javobgar bo'lgan genda defekt kuzatiladi va galaktokinaza fermenti sintezlanmaydi. Endi galaktokinaza fermenti sintezlanmagandan keyin hujayralar tomonidan mana qaranglar, galaktokinaza fermenti defekt kuzatilyapti va esinglarda bo'lsa, hujayra tomonidan o'zlashtirilgan galaktoza hujayra ichida ushlab qolinishi uchun dastlab galaktokinaza fermenti ishtirokida galaktoza bir fosfatga aylanishi kerak edi va bu fosforinlangan galaktoza bir fosfat keyin hujayra ichidan qonga chiqib keta olmay qolardi. Endi galaktokinazada defekt kuzatilyaptimi? Hujayralar tomonidan galaktoza o'zlashtirilmayapti desa tushunsanglar bo'ladi. Yoki o'zlashtirilgan galaktoza yana metabolizmga uchramaganligi uchun, ya'ni bu ferment yo'q, bu yoq davom etmaydi. Bu yana qonga chiqib ketadi deb tushunsanglar bo'laradi. Va oxir-oqibat bunda ham qonda galaktoza miqdori ortib ketishiga sabab bo'ladi. Bu jinda yengilroq turi hisoblanadi, chunki galaktoza hech qanday toksik, zaharli yoki zararli modda emas, shunchaki uni miqdori qonda ortib ketadi va qonda ortib ketishi bu ya'ni ikkinchi tipida kataraktaga sabab bo'lishi mumkin. Nima kataraktaga sabab bo'ladi? Chunki qon orqali ko'zga boradi, ko'z gavharida aldoza reduktaza fermenti ishtirokida galaktoza galaktitolga aylanadi, u osmotik aktiv modda suvni tortadi, gavharda shishiga sabab bo'ladi va ko'zda, ya'ni chaqaloqlardagi kataraktaga sabab bo'lishi mumkin. Endi bu kasalliklarni davolashda xuddi laktozaga nisbatan tolerantlikni yo'qolish bilan bir xil, bunda ham sut va sut mahsulotlarini cheklash kerak bo'ladi yoki galaktozani cheklash kerak bo'ladi va bu sut va sut mahsulotlari iste'mol qilmaslik yoki galaktozani o'z erkin holatda bo'lishi ham mumkin, buni ham iste'mol qilmaslik oqibatida bu simptomlar kelib chiqmaydi. Endi buni tushundinglar deb o'ylayman. Endi buni diagnostika qilishda, ya'ni tekshirishda qizil qon hujayralarida yoki oq qon hujayralarida aynan shu fermentlarda, ya'ni shu fermentlar tekshiriladi. Agar misol uchun tekshirgan paytda qizil qon hujayrasi yoki oq qon hujayrasida galaktokinaza fermenti defekt bo'ladigan bo'lsa yoki bu ferment sintezlanmayotgan bo'lsa, demak bu galaktozemiyaning 2-chi tipi ekan deb tashxis qo'yiladi yoki bu fermentda epimeraza fermenti defekt kuzatilsa 3-chi tipi ekan. Yoki galaktoza bir fosfat uridil transferaza enzimi yo'q bo'ladigan bo'lsa, demak bu klassik galaktozemiya ekan degan tashxis qo'yiladi. Sizlar bilan galaktoza metabolizmiga oid asosiy ma'lumotlar shulardan iborat. Salomat bo'ling.